Hurmatli talabalar, bugungi darsimiz muhandislik geodeziyasi bo'yicha navbatdagi ma'ruza. Gorizontal burchak o'lchash mohiyati, gorizontal burchak o'lchash usullari. Ushbu ma'ruza quyidagi rejalardan iborat. Aniqligi bo'yicha burchak o'lchovchi optik asboblar. Gorizontal burchak o'lchash mohiyati, prium usulida gorizontal burchak o'lchash. Hurmatli talabalar, asosan muhandislik geodeziyasida biz yuqori aniqlikdagi o'lchovchi priborlarga o'tishdan oldin texnik o'lchovchi priborlardan boshladik. Hamda sizlarga tanish 2T30P burchak o'lchovchi teodoliti asosan birinchi oddiy optik teodolitlardan boshlaymiz. Keyin o'rta aniqlikdagi hamda yuqori aniqlikda bo'lgan teodolitlarga hamda zamonaviy elektron taxiometrlarga o'tib boramiz. Bugungi darsimizning mohiyati aynan shu priborlardan bo'lgan, ya'ni aniqligi bo'yicha texnik aniqlikka kiruvchi 2T30P teodoliti gorizontal burchakni qanday o'lchaydi? O'lchash prinsipi bilan sizlar bilan tanishib o'tamiz. Endi asosan geodeziyada geodeziya o'lchovchi asboblar o'zi 3 turga bo'linadi. Ya'ni bu yerda turlari ham har xil, lekin aynan oladigan bo'lsak, o'lchov aniqligi bo'yicha 3 turga bo'linadi. Bular yuqori aniqlikdagi optik teodolitlar, mana sizlar ko'rib turibsizlar, OT02, T1, T1 ni yon tomonidan ko'rishi bular yuqori aniqlikdagi optik teodolitlarga kiradi. Bu teodolitlar bilan biz shu kursimizni keyingi darslarida belgilangan ma'ruzalarda tanishib o'tamiz. Endi keyingi aytib o'tganimdek keyingi aniqlik bo'yicha o'lchaydigan teodolitlarga bu aniq optik teodolitlar. Ya'ni bu yerda T2, 2T2, 2T5KP, ya'ni umumiy olganda o'rtacha kvadratik xatosi, shu priborlarni o'lchash o'rtacha kvadratik xatosi gorizontal burchakda 10 sekunddan oshmasligi kerak. Mana e'tibor berib turgan bo'lsalaring, bu yerda 2 sekund. Endi 2 bu ikkinchi avlod, bunga qaraganda bu yengiroq. 2 bu ham 2 sekund. Bu yerda mana ko'rib turibsizlar, T dan keyin 5. 5 sekund, ya'ni o'rtacha kvadratik gorizontal burchak o'lchash xatosi 5 sekund. Umumiy olganda aniq optik priborlarda, ya'ni 10 sekunddan oshmasa u aniq optik teodolitlarga kiradi. Endi birinchisida yuqori aniqlikdagi optik teodolitlarda 1 sekunddan oshmasligi kerak. Bu yuqori aniqlikdagi optik teodolitlarga kiradi. Keyingisi mana texnik optik teodolitlar, ko'rib turibsizlar, sizlarga tanish o'rtasidagi, ya'ni 2T30 yoki bo'lmasam 2T30P, va endi bu to'g'ri predmetni ko'rsatganligi uchun 2T30P bunga qaraganda yangi modifikatsiyasi, ya'ni yangi avlod. Lekin ikkalasi ishlash prinsipi bir xil. Faqat bunda predmetni, joydagi predmetni teskari ko'rsatadi, 2T30P esa 10 ko'rsatadi. Bu kursni sizlar o'tgansizlar. Endi aynan texnik optik teodolitlarga mana ko'rib turibsizlar, T15, ya'ni o'rtacha kvadratik xatosi 15 sekund. 2T30 yoki 2T30P o'rtacha kvadratik xatosi T dan keyin 30. 30 sekund gorizontal burchakni ikkita priyomda, ikkita yarim priyomda o'lchab, o'rtachasi chiqarilganda o'sha o'rtacha kvadratik xato 30 sekunddan oshmasligi kerak. Lekin ruxsat 1 minutga beriladi. Ya'ni dvoynoy tochnost deyiladi. 2 1 minutdan, endi o'lchovda 1 minutdan oshmaydi. Bu 30 shu priborni
o'rtacha kvadratik xatosini bildiradi. Endi bu ham xuddi shunday. 2T30M faqat bu yer ostida ishlatiladigan pribor, mana yonida ham yozib qo'ygan, ko'rib turgan bo'lsalaring 2T30M. Ya'ni bunda ham o'rtacha kvadratik xato 30 sekund. M bu Mark Shaderski, ya'ni yer ostida qo'llaniladi. Endi bunga qaraganda buni sanoq olish mikroskopi moslamasi bunga qaraganda bu juda ham qulay hamda yer ostidagi bosim, namlik hamda temperatura yuqoriga qaraganda o'zgaruvchan bo'lganligi uchun boshqacha shunga moslashtirib ixtiro etilgan. Yer ustida asosan 2T30, 2T30P qo'llaniladi. Endi bu degani hozirgi vaqtda ishlab chiqarish tashkilotlarida aynan 2T30 yoki bo'lmasam ikkita mana shu priborlar sizlarga ko'rsatib o'tgandek mana bu priborlar hammasi qo'llaniladi degani emas. Hozirgi vaqtda xabarlar ham bor, biz hali unga kursimiz bo'yicha yetib bormadik, ya'ni elektron teodolitlar, elektron taxiometrlarga o'tib boramiz, ya'ni oddiydan murakkabga borib. Hozirgi vaqtda o'shanday priborlar qo'llaniladi, lekin ishlash prinsipi hammasida bir xil. Bular optik priborlar, o'lchovchi. Hozirgi yangi chiqib turganlar esa optik elektron teodolitlar yoki optik elektron taxiometrlar. Endi bugungi darsimizni doirasidan chiqmagan holatida sizlar bilan tanishib o'tamiz, ya'ni eslab mana 2T30P priborini, ya'ni bugungi darsimiz gorizontal burchak o'lchash mohiyati asosan, lekin shu qatorida vaqtimizga qarab vertikal burchakni ham o'lchashni qisqacha sizlarga tanishtirib o'tib ketaman. Bu haqida ham darsimiz bor, lekin bu kursimizda soati oz. Shuning uchun sizlarga eslatib o'taman, ko'proq model tizimida platformasida belgilangan aynan shu kursimizdagi teoretik, ya'ni nazariy barcha ma'lumotlar bilan tanishib o'tishlaring kerak. Shundagina sizlarda muhandislik geodeziyasi bo'yicha ma'lum bir bazaga ega bo'lasizlar. Endi mana ko'rib turibsizlar, bu yerda aynan 2T30P yoki bo'lmasam umumiy olsak ham bo'laveradi. Umumiy teodolit yoki bo'lmasam taxiometrlarda ham ishlash, o'lchash prinsipi, ya'ni vertikal yoki gorizontal burchaklarni o'lchash prinsipi bir xil. Buni elektron priborlarda qandayligini o'sha darsimiz o'tganda biz aytib o'tamiz. Lekin optik priborlarda ham, boshqa zamonaviy priborlarda ham aynan vertikal burchak o'lchash kerak, hamda gorizontal burchak o'lchash kerak. Hamda bir vaqtda oraliq masofani bizga berish kerak. Chunki trigonometriyada, formulalarida aynan geodeziyada biz qo'llaymiz, bizga nima kerak? Aynan o'zimizni turgan nuqtamiz, keyingi o'lchaydigan nuqta, bularni orasidagi burchaklar, oraliq masofalar, burchaklar yo gorizontal yoki vertikal ikkalasi maqsadga qarab hamda oraliq masofa hamda oraliq masofa ham gorizontal masofani olishimiz kerak. Shular yordamida biz o'sha nuqtalarni koordinatalarini topishga ega bo'lamiz. Hamda topoplan, topokarta, profillar chizishda aynan shu ma'lumotlarni qo'llaymiz. Endi mana ko'rib turibsizlar, pastdagi bu mana pastdagi doira o'z-o'zidan ko'rinib turibdi. S nuqta yo'nalishi bo'yicha, A nuqta yo'nalishi bo'yicha qizilda ko'rsatilgan gorizontal burchak. Maqsad gorizontal burchak o'lchash kerak. Endi buni nomi xabarlaring bor, limb, ya'ni gorizontal quruq yoki gorizontal doira bo'yicha limb. Bu 0 gradusdan 360 gradusgacha belgilangan, shtrixlangan burchak o'lchovchi doira. Ya'ni oynasimon dan qilingan, tayyorlangan. Aynan bizda joylarda burchak o'lchash uchun xizmat qiladi. Endi buni biz transporter deb tasavvur qilsak ham bo'laveradi. Aynan transporter. Faqat qog'ozda o'lchaydigan transporter emas, maxsus qilingan, chunki transporterni o'lchashi biz unaqa aniqlikda ololmaymiz. Lekin joylarda
2-30p pribor yordamida agar 30 sekundli bo'ladigan bo'lsa, 30 sekund aniqlikda burchaklarni yechishimiz, sanoq olishimiz mumkin. Endi ikkinchisi ko'rib turibsizlar. Bu ham xuddi shu transporter, faqat u qanday holatda joylashgan? Vertikal holatida joylashgan. Bu shu priborni gorizontal o'qidi, u vertikal holatda joylashgan. Mana bu gorizontal doiradagi limp esa vertikal o'qi, ya'ni teodolitning vertikal o'qini markaziga joylashtirilgan. Bu gorizontal o'qida joylashgan vertikal doira limbi aynan mana ko'rib turibsizlar, vertikal burchakni o'lchash uchun xizmat qiladi. Bu yerda new deb belgilangan, chunki ya'ni qiya burchak deb ataymiz. Qiya burchakda mana bu vertikalni ko'rib turibsizlar, chiziqda yuqoriga qaratilgan. Bu sizlarga fizika, matematikadan ham aniq ma'lum bu termin, ya'ni zenit deb ataladi. Zenit ya'ni vertikal yuqoridan. Shu zenitga nisbatan biror bir nuqta yo'nalishini biz balandligini orasidagi burchakni aniqlamoqchi bo'lsak, aynan shu zenitga nisbatan olinadi. Shuning uchun zenit burchagi ham deb ataladi buni. Buni vertikal burchakni new vertikal burchagi deb ataladi. Endi bularni tanishtirib o'tirmayman, bular sizlarga tanish, ya'ni priborni ko'rish tomoni vizir o'qi, bu yerda okulyardan iborat, ya'ni kuzatuvchi geodezist okulyar orqali predmet joydagi predmetni ko'radi. Obyektiv orqali shu tekislikka o'z ko'rinishini bergandan keyin aynan 2-30p priborini mana hozir asosiy darsimizning maqsadiga o'tish uchun o'tgan darslarni ozgina men qaytarib o'tyapman. Bu sizlarga ma'lum. Aynan 2-30 priborini dalnomer va to'rsimon iplari. Mana ko'rib turibsizlar, har bitta priborlarda iplar, ya'ni buni setka niti deb ataladi. Mana sizlarda modul platformasida ruscha ma'lumotlarga ham egasizlar. Shu joyda setka niti. Ikkalasini parallel o'qib borsalaring, faqat bu shu geodeziyadan, ya'ni muhandislik geodeziyasidan ilm olishlaring yanada ham yuqori bo'ladi. Chunki sobiq SSSR davlatidan asosan ko'p darsliklar qolgan, ularni hammasi o'zbek tiliga tarjima qilinmagan, ma'lum qismigina xolos tarjima qilingan. Ko'p dunyo bo'yicha rus tilida geodeziyadan juda ham ma'lumotlar ko'p. Shuning uchun qo'shimcha sifatida tavsiya qilamiz, hamda platformada ham bor, ham o'zbekcha, ham ruscha ma'lumotlarni olishga. Ko'rib turibsizlar, yuqoridagi ikkita asosidan boshlasak, asosan vertikal hamda mana gorizontal iplardan iborat. Markazini biz har doim aniqlanadigan nuqtaga taqqoslaymiz. Endi bu yerda yuqoridagi ikkita kichkina shtrix, bular dalnomer shtrixlar deb ataladi. Shuning uchun to'rsimon ipni ham dalnomer yoki to'rsimon iplar deb ataladi. Bu oraliq masofa o'lchash uchun. Bu haqida biz keyin to'xtalib o'tamiz. Trigonometrik nisbiy balandlikni 2-30 priborida o'lchash qanday bo'ladi? Buni dalnomer. Dalnomer deganda, ya'ni masofa. Dalnomer ruschadan kelingan, ya'ni oraliq masofa o'lchash uchun xizmat qiladi. Ya'ni lentani keragi bo'lmaydi-ku, o'sha rekani qo'yib turib, shu yordamida o'lchashimiz mumkin. Endi bular gorizontal bilan vertikal o'z-o'zidan mana ko'rib turibsizlar. Nuqtani har doim biz joydagi vizir nuqtasiga qaratib sanoq olamiz. Bu joyda ham sizlar bilan asosiy qismlarini qaytarib o'tirmaymiz. Bular sizlarga tanish, ya'ni qaysi qismlardan iborat. Bu mana shu 2-30p priborini umumiy komplekti. Bitta priborni o'zi emas, ya'ni u shtativdan, dala zontidan. Bu dalnomer reka deb ataladi yoki bo'lmasa niveler reka ham deb ataladi. Hali aytib o'tganimdek sizlarga dalnomer iplari yordamida oraliq masofani olishda qo'llaniladi yoki bo'lmasa vertikal burchaklar olinadida hamda qiya burchak o'lchashda ham bundan foydalaniladi. Buni sizlarga tanish, ko'p ustalar ham ishlatiladi, lekin geodeziyada juda ham aniq uchli holatida
konusunda işletilirdi. Çünkü noktaya şu priborunu markazlaştırıştı. Yani bu şovun uzbekçesi atves. Mekanik şovun. Orientir bu sol. Yani bu priborunu bana bu joyga koyuladı. Bana kurdularin. Ozi bir yerde ko'rinma yaptı. Ya'ni mana bu tomonida yonida joyi bor. Aynan shu yurgijo qotiriladi. Bu shimol bilan janubni aniqlash uchun. Chunki biz biror bir nuqtaga turganimizda yuqori aniqlikda bo'lmagan o'sha joyda topa plani yoki kadastr planlarini tuzishimizda avval shimolga qaratib olamizda bunga nisbatan o'shani 0 deb olgandan keyin qolgan syomka ishlarini bajaramiz. Endi bu veha tayoqcha, ola tayoq. Buni o'sha nuqtaga qo'yib turib, o'sha burchaklar orasidagi masofa olishda orientir hisoblanadi. Lekin bundan hech qanday sanoq olinmaydi. Bu joyda ham 2.30p priborini ishlash prinsiplari ko'ringan. Sizlarga bir holatni eslatib o'taman. Sizlar modul platformasiga kirganlaringda ko'pchilik savol beradi, chunki 2.30p priborini ichida aynan limp hamda alidada joylashgan. Lekin biz uni ko'zimiz bilan ko'rmaymiz. Harakat qiladi boshlovchi. Uni oxirgacha tushunishi qiyinroq bo'ladi. Shuning uchun sizlarga tavsiya qilaman, aynan shunday sxemalar bilan ko'proq tanishinglar. Mana bu joyda ham ko'rib turibsizlar. Bu gorizontal. Gorizontal limp. Ko'rdilaringa, bu 2.30 priborini korpusining ichida joylashganligi uchun bu ko'rinmaydi. Bu ham doira limbi. Faqat bu vertikal doiradan sanoq oluvchi uchun qo'llaniladigan, mana vertikal holatda joylashgan aynan o'sha limb. 0 dan 90 gradusgacha, endi bu og'ish burchagini o'lchaganligi uchun. Agar 2.30 m bo'lsa, 0 dan 360 gradusgacha bo'ladi. Lekin 2.30p da 0 dan 90 gradusgacha, bu 180 bo'lsa, mana bu, mana zenit 0 dan 90 gradusgacha i bu tomonida ham 0, bu tomonda 90. Shu holatida assirovka qilingan yoki bo'lmasa 0 dan 360 gradusgacha ham bor priborlarga ega. Bunisi gorizontal, buniki o'zgarmaydi 0 dan 360 gradusgacha. Demak, bu limb, teodolitni limbi limbi. Mana bu joyga e'tibor bersalaring, mana o'rtadagi ko'ryapsizlar-a, mana chiziqcha. Mana 15-inchi deb atalgan bu aynan shu pribor bilan teodolit bilan aylanadi birganiga. Lekin limb aylanmaydi. Limb joyida turadi. Ya'ni zamonaviy priborlarda lekin ham aylanadigani bor, ham joyida turadigani bor. Lekin 2.30 p da limb aylanmaydi, joyida turadi. Mana bu alidadadan mana bitta shtrixi bor ikkala tomonidan. Shu bo'yicha sanoq olinadi. Bu pribor bilan birga aylanadi. Agar bu joyga keladigan bo'lsa, shu joydan sanoq olinadi. Lekin biz bu mexanik pribor emas. Ilgargi qadim vaqtlarda mexanik priborlarda shundoq ustidan qarab turib sanoq olingan. Endi hozirgi priborlarda esa bilasizlar, mana yon tomonidan mana bunday mikroskop bor, sanoq olish mikroskopi deyiladi. O'sha sizlarga ko'rsatgan sanoq mikroskopga optik sistema orqali ko'rsatib beradi. Biz vertikal hamda gorizontal burchaklarni o'lchaganimizda ikkalasidan sanoq olib jurnalga yozamiz. Endi hurmatli talabalar, bugungi darsimizni asosiy mohiyati, ya'ni gorizontal tekislik gorizontal tekisligini o'lchash mohiyati. Mana ko'rib turibsizlar, 3ta tekislik asosan bu gorizontal tekislik Q hamda vertikal tekisliklardan iborat N hamda P. Maqsad B. Mana bu detta gorizontal burchakni o'lchashimiz kerak. Endi nuqtalarni o'zaro fazoviy holatini aniqlash uchun burchaklar o'lchash talab etiladi. Ya'ni aynan misol uchun oladigan bo'lsak dettani. Rasmga ko'ra joyda burchak uchi O va A hamda B bu joylarda nuqtalari yordamida A, O, B bu joylarda burchak hosil bo'ladi. Detta gorizontal burchakni mana
bitta gorizontal burchakni o'z nuqta ichida o'lchash uchun limb doirasi markazini mana limb doirasi markazini O nuqta uchi bilan tutashtiriladi. Ya'ni bu nuqta joyida bo'ladigan bo'lsa, bu priborni biz shu nuqtaga o'sha mexanik shovun yordamida biz markazlashtirdik. Shtativni albatta qo'yib, uni ishchan holatiga keltirdik. Va limb doirasi gorizontal holatini egallaydi. Bunda OA O markazi OA hamda OB radiusi orasidagi betta, mana betta burchak, bu priborda bo'lgani uchun ikkita tomonga bir-biriga taqqoslangan bu betta, bu joydagi betta. Betta burchak doira qirqimlari bo'lgan N N doira qirqimlari, ya'ni tekislik hamda P vertikal tekisliklari OA OA OB orasidagi joy yo'nalishlari gorizontal burchagiga teng. Ya'ni e'tibor beryapsizlar, bu joydagi xullas betta burchagi priborda o'lchangan OA OB kichik betta burchakka teng. Ya'ni buni proyeksiyasi gorizontal holatda o'lchanadi. Priborni ishlash prinsipi qisqacha shu. Agar limb doirasidagi sanoqlarni soat strelkasi bo'yicha A va B lar bilan belgilasak, shunda burchak betta A minus B ga teng bo'ladi. Ya'ni biz A dan sanoq oladigan bo'lsak, yozamiz jurnalga gorizontal burchaklar o'lchash bo'yicha, B dan sanoq oladigan bo'lsak, gorizontal burchak o'lchash bo'yicha yozamiz, ikkalasini ayirmasi bu betta kelib chiqadi. Limb markazi har doim o'lchanayotgan burchakning uchi nuqtasi O dan tik chiziq bo'lib o'tadi. Yana mana ko'rib turibsizlar, O o'lchanayotgan chiziq esa nuqta O, ya'ni vertikal chiziq holatida o'tadi. Agar pribor ishchan holatiga keltirilmasa, ya'ni pribor gorizontal holatiga keltirilmasa, u albatta bu vertikal bo'lmaydi, ma'lum bir og'ishni kelib chiqadi hamda biz o'lchagan burchaklar xato bo'ladi. Uni unday burchak geodeziyada qabul qilinmaydi. Bunda OA OA joyida OB o'lchanayotgan burchak tomonlari limb tekisligiga loyihalanadi. Ya'ni xuddi shu ular limb tekisligiga loyihalanadi. Ya'ni loyiha endi bu yerda mana A shtrix bilan ko'rsatilgan, A shtrix yoki B shtrix bu albatta priborda o'lchangan shu tekislikka teng bo'ladi ikkalasi. Chunki biz joydagini yuqoridagini qabul qilmaymiz u, uni proyeksiyasini qabul qilamiz. Bu joyda ham B, B ni proyeksiyasini biz qabul qilamiz. Limb va alidada o'qlari bir-biriga mos bo'lib, alidadani aylanishini priborning vertikal o'qi deyiladi. Ya'ni bu yerda vertikal o'q mana bu holatda. Endi bu joyda men limbni faqat ko'rsata olaman, lekin bu joyda alidada chizilmagan. Lekin alidadani sizlarga bundan oldingi sxemada ko'rsatdim, qanday holatini o'zlaring tasavvur qilib olasizlar. Ya'ni mana bu joydagi, mana alidada. Bu o'sha ko'rsatilgan burchak o'lchashdagi limb. E'tibor bergan bo'lsalaring, agar biz shu priborda biz uni silindrik adilak, ya'ni uravin deyiladi, shularni priborlarni gorizontal holatiga keltirmasak, mana bu alidada ham qiyshayadi i pribor o'qi vertikal o'qi ham qiyshiq bo'ladi. Demak, biz o'lchagan burchak xato bo'ladi. Shuning uchun albatta burchak gorizontal holatiga keltiriladi, ya'ni ishchan holatiga u markazlashtiriladi. Albatta bu nuqtaga keyin burchak o'lchanadi. Ya'ni burchak o'lchash etib o'tganimizdek limbda belgilangan 0 gradusdan 360 gradusgacha oraliqda o'lchanadi. Albatta 2:30 pniki eng yuqori o'lchash aniqligi 30 sekund. Etib o'tganimizdek, agar o'rtacha aniqlik bo'ladigan bo'lsa 10 sekunddan oshmasligi kerak o'rtacha kvadratik xato. Yuqori aniqlikdagi priborlar
1 sekunddan oshmasligi kerak. Hozirgi zamonaviy priborlarda 0.5 sekundli yuqori aniqlikda o'lchovchi elektron teodolitlar hamda elektron taqvimetrlar ham bor. Shularga ega. Endi bu joydan ham ko'rib turibsizlar. Mana ya'ni gorizontal burchak bu mana betta burchak, ya'ni joydagi ikki nuqta orasidagi ikki nuqta bu yerda S bilan A bo'lib S A B. Bu yerda endi sizlarga matematikadan aniq bu yerda men A ni yozmabman. Ani butga qo'yishim kerak edi, boshqacha qilib, endi bunga bu to'g'ri kelmaydi. Uni olaylik. Misol uchun bu bilan S A emas, S misol uchun bu stansiyani K deb olaydigan bo'lsak, S K A. Chunki burch uch burchakda shunday deyiladi-yu. Ya'ni S A B emas, burchakda yoki A K S yoki S K A. Endi bu joyda ozgina xato yozilibdi. Pechat qilinganda demak, gorizontal burchak bu betta burchak joydagi ikki nuqta orasidagi burchak bo'lib, ikki nuqta orasidagi burchak bo'lib, ya'ni S, K, A tik chiziqlar yordamida gorizontal tekislikka P loyihalashtirilgan va 0 gradusdan 360 gradusga o'zgaradi. Ya'ni bu mana bu sizlarga ko'rsatilgan sxemaga to'g'ri keladi. Bu shu qonun qoidasi shundan iborat. Ya'ni gorizontal burchak o'lchashda albatta pribor vertikal holatda bo'lishi kerak hamda priborni hammasi u gorizontal holatga keltirish kerak. Aynan shunda biz priborlarni burchaklarini o'lchaymiz. Bu yerda endi A bilan B yo'nalishi orasidagi burchakni o'lchadik hamda betta burchakka ega bo'ldik. Agar pribor vertikal holatda keltirilmagan bo'lsa, biz o'lchagan burchaklar xato kelib chiqadi. Endi hurmatli talabalar, mana ko'rib turibsizlar, gorizontal burchak bo'yicha sanoq olish. Vertikal bo'yicha mana V yozilgan, G yozilgan. Bu sizlarga ko'rsatib o'taman, mana priborni oladigan bo'lsak, 2 ta 30 P pribori ko'rinib turibdi. 2 ta mana bitta ko'rish trubasi, yonidagi mikroskop okulyari. Bundan sanoq olinadi. Shu sanoqda mana ko'rib turibsizlar, mana bu doira agar har bittalaring shu tomondan qarab tursalaring, sizlar o'lchovchi, ya'ni geodezist injener, quruvchi injener bo'ladigan bo'lsalaring, endi asosan bunday masalalarni geodezik ishlarni quruvchi muhandis o'zi bajaraveradi. Shu tomondan qaratilganda, demak, bu predmetga qarab to'rsimon iplari bor, vizirlarlaring hamda bu yordamida buni qotirish vintlar yordamida qotirib bo'lgandan keyin bu albatta gorizontal holatga keltiradi. Endi bu ko'rib turganlaring bu partani ustida turibdi. Bu aslida joyda shtativga o'rnatiladi. Mana agar chap tomonda bo'ladigan bo'lsa, o'lchovchidan bu doira chap hisoblanadi yoki kruk leva. Endi buni oynachasini, ko'zgusini ochib qo'ygani bu yerdan sanoq olishda yoritib berish uchun. Bunisi ko'rib turibsizlar, agar biz ko'rish turbasini aylantirib mana bu joyda 180 gradusga zenitdan aylantirsak, shunda bu ko'rish turbasi u tomonga o'tadi. Hamda biz priborni qarama-qarshi soat strelkasi bo'lga aylantirganimizda, unda ko'rdilaring, doira bizdan o'ng tomonga o'tdi. Demak, bu doira o'ng hisoblanadi. Shuning uchun doira chap, doira o'ng shundan iboratki, sabab nimaga? Bittada olsa ham bo'ladi sanoq, lekin bitta geodeziyada bu qonun qoidasiga to'g'ri kelmaydi. Chunki geodeziyada har bitta o'lchov aniqlik bilan o'lchash kerak hamda o'zini berilgan ruxsati bor. To'g'ri, hech qachon ideal bo'lmaydi. Hayotda ideal sanoq yo'q. U faqat teoriyada bor. Misol uchun 0 gradus, 00 minut, 00 sekund. Bu teoretik, ya'ni nazariy. Lekin pribor yordamida 0 gradus, 00 minut, 00 sekund bo'lmaydi. Shuning uchun ham bu priborda o'lchaydigan aniqligi 0 gradus, 00 minut, 30 sekunddan oshmasligi kerak. 31 sekund bo'lsa ham biz boshqa talab o'lchaymiz. Endi sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Mana bu joyda
qaytarib o'tishimiz kerak. Mana ko'rib turibsizlar. Bu yerda mana sanoq olish gorizontal bo'yicha 0 bu 6. Mana bu joyda 6 ko'ringan yo'q. 6 bor. Demak, har bitta katta shtrixlar orasidagi sanoq bu 10 minutga to'g'ri keladi. Mana 10 minut, 20 minut, 30 minut, 40, 50, 60. 60 minut 1 gradusga to'g'ri keladi. Ko'rdilaringiz? Bu joyda 124 gradusga 1 gradus qo'shsak, mana 125 ga o'tdi bu tomonga. I 126 gradus bu indeksni bu tomonida. Endi vertikal sanoq bo'yicha oladigan bo'lsak, hozirgi gorizontalda biz sanoq olaylik. E'tibor beringlar. Demak, 0 bilan 6 ning orasida qaysi gradus bo'lsa, o'shani yozamiz. Masalan, bu yerda 125 gradus. Mana ko'rib turibsizlar, kichkinasi 5 minutdan. Kattasi 10 minutdan. Demak, bu 125 gradusni yozdik. Bu joyda 0.5 minuti i 0.5 minutni yarmi necha? 2.5 minut. Bu joyda yarmidan ozgina yetmaydi. Demak, 0.4 minut. 0.5 minutga 2 minut qo'shamiz. Demak, bu bo'ladi 7 minut. Bu joydagi sanoq gorizontal bo'yicha 125 gradusi 0.7 minutga to'g'ri keldi. Endi vertikal doira bo'yicha sanoq olganimizda agar minus bo'ladigan bo'lsa, mana ikkita yozilgan bu yerda. Minusligi bor, plusligi bor. Minus bor, plus bor. Minus bo'lsa o'ng tomondan sanoq olinadi. Agar bu joyda 5 ta oldidan minus bo'lmaganda, plus bo'lganda biz gorizontal burchak olishda sanoq o'xshab chap tomondan olardik. Demak, bu joydagi hozir vertikal minusli bo'lganligi uchun e'tibor bersalaring, agar mana shu men sizlarga ko'rsatib turgan qo'l bu vertikal ya'ni ko'rish turbasi bo'ladigan bo'lsa, gorizontal o'qidan pastga qaragan bo'lsa, unda minus ishorasini ko'rsatadi. Agar gorizontaldan yuqorini sanoq olsak, vertikalda u plus ko'rsatadi. Shundan ham bilib olsalaring bo'ladi. Albatta, sanoq olishda demak minus nima pribor ko'rsatsa, shuni yoziladi. Ya'ni minus 5 gradus sanaymiz. Bu joyda ham 10 har bittasi 20, 30, 35 i e'tibor beringlar. Mana bu 5 minut dedimmi? O'rtasi 2.5. Ya'ni interpolyatsiya usuli bilan, ya'ni bo'lish usuli bilan olamiz bu joyda. Bo'lishda ham aniq bo'lish kerakki, sanoqda adashmaslik kerak. Chunki biz doira chap, doira o'ng olganimizda agar bir-biriga ikkalasini farqi 1 minutdan oshsa biz boshqa tilda bo'lchaymiz. Demak, bu yerda minus 5 gradus, 10, 20, 30, ana bu kichkina 35, bu 5 minutni o'rtasidan ko'proq. Demak, bu joyda mani hisobim bo'yicha necha? 3 minut, 3.5 minut. Demak, bu bo'ladi minus 5 gradus, 35 i yana 3.5, 38.5 minutga to'g'ri keldi. Bu vertikal bo'yicha. Bu ko'rib turganlaring sanoq olish mikroskopi 2.30 paniki. I shu joyda eslatib o'tib ketaman. Albatta, hurmatli talabalar, sizlar o'ylamanglar, mana shunday priborlarda ishlaymiz ekan deb. Yo'q. Bu priborlar boshlanish shu ishlash prinsiplarini tushunish uchun. Zamonaviy priborlarda bular hammasi elektron ko'rinishda displeyda qilinadi. Bu haqida biz keyingi kurslarimizda o'tamiz. Endi o'lchash bo'yicha mana sizlarga jadval tayyorlab qo'yganman. Gorizontal burchaklarni prium usulida o'lchash. Eslatib o'taman. Umuman olganda gorizontal burchaklarni mana asosan gorizontal 3 usulda o'lchanadi. Birinchisi priumlar usuli, ya'ni alohida burchak o'lchash ham deb ataladi. Birinchisi priumlar usuli, ikkinchisi aylanma doiraviy priumlar usuli, uchinchisi qaytarma usuli. Biz sizlar bilan bugun priumlar usuli bilan tanishamiz. Aylanma, qaytarma usuli, qaytarma usuli bu kam qo'llaniladi hozirgi vaqtlarda, lekin aylanma doiraviy priumlar usuli zamonaviy priborlarda ham qo'llaniladi. Bular bilan biz aniq priborlarda o'tganimizda tanishib o'tamiz. Asosan priumlar usuli bilan sizlar bilan tanishib o'tamiz. Ko'rib turganlaringizdek, mana biz turganimiz, ya'ni A nuqtada turibmiz. 1 bilan 3. Buni joyda punkt deb ataladi. A esa bu stansiya deyiladi. Betta burchakni o'lchashimiz kerak. E'tibor beringlar. Birinchi, mana bu limp pribordiki 0 gradus bo'lsa, aylanib kelib 360 gradusda to'xtaydi. Endi shuni ham hisobga olinglarki, gorizontal burchakda, gorizontal burchakda plus minus bo'lmaydi. Ya'ni faqat manfiy musbat yo'q, faqat 0 gradus, 360 gradus. Vertikal burchakda
Garizontal o'qidan yuqoriga bo'lganligi uchun plus, garizontal o'qidan past bo'lsa, u minusga ega. A garizontal burchakda plus minus ishora bo'lmaydi, faqat 0 360. Mana e'tibor beringlar, bu yerda burchakni topishda mana alfa 1 bilan alfa 2 bu sanoq olish. Biz buni a deb b deb ham belgilashimiz mumkin. Endi bu joyda alfa deb belgilab oldik. Mana 0 dan 1-chiga, 1-chi agar o'ng tomondan chap tomonga o'lchaydigan bo'lsak, o'ng burchak deyiladi. Agar 1-chi chap tomondan o'ng tomonga o'lchaydigan bo'lsak, bu chap burchak deyiladi. Bizda hozirgi misolimizda o'ng burchak o'lchash. 1-chi biz 3-chi nuqtaga o'sha ko'rish turbasini qaratdik-da, qotirdik vintlarini hamda sanoq oldik. Alfa 1 deb yozdik. Keyin ko'rish turbasini vintlarini bo'shatib, alidadani bo'shatdik-da, 1-chi nuqtaga priborni qaratdik. Sanoq oldik, mikroskop bo'yicha sanoq yozdik. 3 dan 1 ni ayirdik. Buni mana misolda, mana 3-chi nuqta biz A stansiyada turibmiz. Grafaga yozamiz. Punktlar 3-chi, 1-chi e'tibor beringlar. C bu doira chap, O bu doira o'ng. Ya'ni aynan pribor mana bu holatida. Mana bizdan chap tomonga qaratilganda birinchi sanoqni oldik. Yozdik. 195 gradus 21 undan 0 minut bo'ldi. Yozdik. Birinchi nuqtaga qaratdik. 156 0 gradus 25 undan 5. Yozdik. 3 dan 1 ni ayiramiz. Ya'ni formula bo'yicha yarim prium. Bunda 38 gradusi 55 undan 5 minutga to'g'ri keldi. Demak, bu bittasi yarim prium deyiladi. Endi priborni biz eslatib o'tgandek, ko'rish turbasini zenit 180 gradusga aylantirdimda, hamda bu priborni 360 gradusga aylantirdim. Ya'ni o'zini o'q atrofida. O'shanda doira chap holatiga keldi. Yana ko'rish turbasini 3-chi nuqtaga qaratdim. Endi bu holat o'ng doiradan olingan sanoq. 17 gradusi 12 yarim minut. 1-chi nuqtaga qaratib turib sanoq oldim. 338 gradusi 16.5 minut. Oldim sanoq. Endi bu yerda sanoq bundan kam olinmaydi. 10'dan 5 chunki 5 0.5 bu 2 sekund. Bu yerda olinaveradi. Demak, 3'dan 1'da ayiraman. E'tibor bersalaring 17 gradusi 12.5. Demak, bundan kichkina. Bunga 360 gradus qo'shaman. Nimaga 360 gradus qo'shaman? Chunki limitni kattaligi 0 gradus 360. Bittada aylanib ketganligi hisobiga bunga 360 gradus qo'shib, undan bundan buni ayiraman. 338 gradusi 16.5. Ya'ni bunda bu bo'ladi 377 gradusi 12.5. O'zi aslida 377 gradus bo'lmaydi, lekin ayirganda arifmetikada bu ruxsat. Ya'ni bizga asosan mana bu burchaklarimiz 360 gradusdan oshmasa bo'ldi. Shunda 38 gradusi 56.0 minutga to'g'ri keldi. Demak, bu doira chapda mana bu yarim prium deyiladi. Doira o'ngda bu yarim priumda. Ikkita yarim priumdan biz o'rtachasini olamiz. O'rtachasi. Demak, mana bu oxirgi qiymat bizga kerak bo'lgan A nuqtada turgan 3 bilan 1 da orasidagi o'lchangan burchak hisoblanadi. Shuni biz qabul qilamiz. Garizontal burchakda. Buni ya'ni mana shuni A nuqtadan o'lchangan bitta prium deb ataladi. Ikkita yarim priumda biz bitta priumga ega bo'ldik. Demak, garizontal burchak o'lchashni yarim priumlardan bitta prium olinishi mana garizontal burchak o'lchash mohiyatini ko'rib bitta misolda ko'rib chiqdik. Demak, e'tibor beringlar. E'tibor beringlar. Bu joyda yarim priyomlardagi burchaklar farqi mana bu joyda e'tibor bersalaring 0.5 dan oshmaydi. 55.5, 56.0. Agar bu 55.0 bo'lganda biz boshqatdalab o'lchardik. Mana bu ikkinchisi. Ikkalasi 0.5, ya'ni e'tibor beringlar, 2.30 p ni o'rtacha kvadratik xatosi 30 sekunddan oshmas.